Sizlarga Muzikalar Uzmuz kanali taqdim etadi. O'ngga qarab, chapga qarab kino bo'ldimi? Iymon faqat masjidlarda juma bo'ldimi? Bosgan qadam izlarimiz zino bo'ldimi? Ayting, do'stlar, bizni hayot o'yin bo'ldimi? O'ngga qarab, chapga qarab kino bo'ldimi? Iymon faqat masjidlarda juma bo'ldimi? Bosgan qadam izlarimiz zino bo'ldimi? Ayting, do'stlar, bizni hayot o'yin bo'ldimi? Bir kuni ketamiz osmonga uchib, seskanmaydi qo'llaring do'zaxdan cho'chib, eridan yuz burib, nomahramni quchib, aytgin, Alloh, dunyoying o'yin bo'ldimi? Boshda do'ppi, yuzda soqol moda bo'ldimi? O'tayotgan umrimiz uvol bo'ldimi? Aytgin, do'stim, borar joying tayin bo'ldimi? Yutib olgan lotereyang jannat bo'ldimi? O'ngga qarab, chapga qarab kino bo'ldimi? Iymon faqat masjidlarda juma bo'ldimi? Bosgan qadam izlarimiz zino bo'ldimi? Ayting, do'stlar, bizni hayot o'yin bo'ldimi? Dunyo siz uchun balki go'zaldir, molingiz ko'payib, hayot asaldir, eslatay sizlarga, jannat afzaldir, aytgin, Alloh, dunyoying o'yin bo'ldimi? 5 kunlik dunyoga keldim mehmonga, gohida qo'shildim bilmay shaytonga, hozircha tirikman, hozircha borman, ayting, do'stlar, bizni hayot o'yin bo'ldi.